Hurmatli obunachilar, Omar shoudan Damas yuta olmaganlar bormi? Mana ko'ringlarchi, agar kelishib qolsalaring, mashina bozoridan olib ketaverasizlar. 2021-yil ushbu avtomobil Omar shoudan yuta olganman deyaptilar. Ko'ringlarchi, mashinamiz endi 1100 km yuribdi. Omadiyonlar bo'lsa ham ishqbozchilikni ko'rib o'tamiz. Mana balon holatlarini ko'ringlar, 12 li balonda kalpaklari bilan birgalikda turibdi. Mana ko'ringlarchi avtomobilni salon holatlarini ko'rib o'tamiz. Sidinlasta salafallari, oyoqdagi ko'briklari, chiqib tushish joylarini ko'ringlar. Oldi choplar holati ham yangi holatda turibdi. Mana bu tomonda kilometrlar akalar 1131 km yurgan torpedo holatlarini ko'ringlar. Avtomobil norinniki, norinlik akamiz yutib olgan ekanlar. Mana orqa salon akalar. Chok holatlari avtomobilimiz yangi 2021. 21 ekan yili. Avtomobilga hali gaz o'rnamagan akalar, benzinda yuribdi, zapaska balonlari o'z o'rinda. Mana orqa tomondan umumiy ko'rinish akalar, nomerlari. Mana bu tomon holatlari. Buni pulini qancha so'rayapsizlar? 8.5 deyapti. 8.5 deyapsizlar, kelishtirib beramiz, ha? Qancha atrofda telefon qilsin endi aka? Bozor. Bo'ldi, telefon nomerini aytib qo'ying aka. Telefon nomer. Nomer? Ha. Tak, tak, tak. 99 341 1148. Bo'ldi, yaqinona. Voy, nechta tushirganinglarda chiqdinglar, voy? Bir aytinglarcha, qiziqadiganlar. Haftasiga 120 bitta tushadi. Haftasiga? Qanchada chiqdi? 2 oydami, 3 oydami? 1 yilga yaqinda. 1 yilga yaqinda chiqdi. 1000 eganda kilometr. Ha, 1000 yurdik, xolos. Ey, gap yo'q.